misol uchun yol ikki qismga bo'linganda vaqt teng ikki qismga bo'linganda bu formula shu v s umuliy taqsim t umliy formadan kelib chiqadi misol uchun yol teng ikki qismga bo'linganda b birberilsa topishni ko'ramiz demak s 1 teng bo'ladi s taqsim ga. s ikkimiz teng bo'ladi ya'ni s taqsim ga teng yarimni bu tezlik bilan misol uchun teng yarimni b bir tezlik bilan bosib yurdi qolgan teng yarini esa v 2 tezlik bilan bosib desak. endi shu yo'llar yo'llarda formulasini yozamiz v o'rtacha tenglik s 1 plyus s 2 taqsim t 1 plyus t 2 t 1 t ikkilar joyga es bir taqsim b bir eski taqsim ikki yozishimzmumkin ya'ni s birni joyiga s taqsim ni yozamiz s taqsim ikki qo'shilgan sikkini joyiga s taqsim uchun yozamiz s taqsim ikki mahrazda esa t birni joyiga s bir taqsim V1 ni yozamiz s 1 s taqsim ikkiga taqsim b 1 s taqsim ikki v birni beradi bizga ya'ni s taqsim ikki v 1 qo'shilgan s 2 ikkini joyga hataikkyozamizn s taqsim 2 v 2 formula hosil bo'ladi shundan hammasidan hmm. s taqsim ikkilarni olib chiqqanimizda javob beradia ya'ni s taqsim ikkilarni olib chiqsak s taqsim ikki ko'paytirilgan b. plyus bundan ham s taqsim ikkilarni olib chiqsak s taqsim ikkini olib chiqamiz bir taqsim v bir plyus bir taqsim v ikki hosil bo'ladi s taqsimi oishimiz mumkin shunda birga birni 2 hosil bo'ladi taqsim 1 taqsim b 1 qo'shilgan 1 taqsim b 2 hosil bo'ladi endi bunga umumiyj nima bo'ladi? bo'ladib v bir bilan b ikkiga ikkalasini ko'paytiramiz bunga b bittadan tegadi bunisiga esa yo bunga b ikkitadan bunga b bittadan tegadi Şimdi ümumi formülü V örtüşe tekniği 2, V1, V2 taksim, V1, ilüs, V2 formülü kalsın. Böyle. Bu da şu. Demek ki yürüten kısımda bölünürken de V1, V2 ve tezgahı verirse biz örtüşe tekniğini bu şekilde bir formülle toparlayacağız. Asıl ümumi formülü V örtüşe tekniği S ümumi taksim, T ümumi formülü. topiladi mana shu formulani bilsak bo'ldi s 1 birlarni yig'indisi s bir eski yo'llarni yig'ndisi te bir tisiga nisbati o'tish tezligini beradi xuddi shundan qolgan hamma formula yo'l ikki uch nisbatda dan 4 qismi bu tezlik bilan yo dan 3 qismi bu tezlik bilan to'rtda bir qismi bu tezlik bilan o'tdi deyilsa yoki boshqa boshqa xuddi shunday berilganda S sy tay formdan asl formulani keltirib chiqarishimiz mumkin demak bu o'rtacha tezlik edi har bitta formula ana shunday qilib keltirib chiqadi demak tushunarli bo'lgan bo'lsa endi oniy tezlik haqida qisqacha ma'lumot beramiz demak oniy tezlik nima oniy tezlik shu ma'lum bir eng qisqa vaqt ichidagi tezligi hisoblanadi oning tezligi o'sha ondagi tezligni ham deb qaradi misol uchun bizga oddiy avtomashinani spidometrni oladigan bo'lsak misol uchun yigirma o'ttiz va hokazo tezliklarni ko'rsatyapti demak tezlik o'ttizni ko'rsatayotgan bo'lsak demak spidomera demak ma'lum bir ondagi o'sha ondagi tezligi o'ttiz kilometr soatga

x mana bu esa t t malumbi te birgacha deylik mana bu tma'lum bir x bir katet hisoblanadi demak mana burchakni alfa deb olsak shu burchakni tangens nimaga teng bo'ladi bilamizki tangens katetlari nisbatini berish kerak edi bizga demak tanges alfamiz bizga x1 taqsim t1 ni beradi bu x1 taqsim t1 imiz bizga nimani beradi x1 taqsim t1 imiz bizga v bir tezlikni beradi yoki shuni x1 emas t1 emas x t harlar ilan belgilasak bizga nima beradi x t ar ma'lum bir x masofani t vaqtda bosib o'tgan bo'lsa unda o'sha grafikdagi burchakning tangensi bizga x taqsim t bi shunda bizga tangens alfamiz v tezlikka teng bo'ladi bunda ham xuddi shunday mmaofi i desak ning kateti t ning kateti hisoblanadi bu burchak esa alfa deb olsak tangens alfamiz teng bo'ladi s taqsim ham teng ekan demak quyidagi qoidalarn aytishmiz mumkin ya'ni yo'l vaqt grafigidagi burchak tanginsi bizga tezlikka tengdir yoki karnata vaqt grafigidagi burchakning tanginisi bizga tezlikka tengdir deb javob berishimiz mumkin bu demak o'rtacha va oniy tezliklar mavzusi edi misol uchun yo'l teng uch qismga bo'linganda yo'l teng to'rt qismga bo'linganda bularni hammasi ana shu gaha tenglik es umumiy taqsim teg umumiy formuladan kelib chiqadidemak bugung ma shu edi o'rtacha va oniy tezliklar mavzui tushunarli bo'ldi deb o'ylayman agar qanaqadir tushunmagan savollariniz yoki takliflariniz xatolar yoki tushunmagan joylaringiz bo'lganda mana shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin shu raqamda telegramga yoki qo'ng'iroq qilib ham savollaringizni berishlaringiz mumkin demak shu bilan bugun fizikadan darsimiz tugadi xayr salomat bo'ling